Assalomu alaykum. Maqsad va harakat Akfa kanaliga xush kelibsiz. Shunday chiroyli bejirim Akfa Plast romlarini 200 ming so'mga qo'ydirmoqchimisiz? Chuchvarani xom sanabsiz. Chunki bizda faqat yaxshi, sifatli mahsulotdan foydalaniladi. Ko'rib turganingiz Akfa Plast eni 1 metr, balandligi 1,5 metrlik Akfa Plast 6 santimetrlik profildan yasalgan. Oynalari 2 qavat, chiroyli qilib o'rnatib berdik. Egalari ishimizdan mamnun. Taxmin qilib ko'ringlar, mana shu turgan holatni necha pulga tayyor bo'ldi deb o'ylaysizlar? Videoni oxirida aytaman. Yana bir gapni aytib ketishim joiz. Biz o'zimizni ishimizni maqtamaymiz. Haqiqiy mijozlar ishimizni ko'rib, o'zlaring baho berasizlar. Kuzatishda davom eting. Videomiz yoqqan bo'lsa, like va подписка tugmachasini bosib qo'ying.